Grillimiz va olovda aylanamiz. Olovda aylanmaymizmi? Yo'q, men ayam urishadi, men kechqurun olov o'ynasam yomon odatim bor meni. Au, au. Ha, irimda serurug' bo'lingizlar. Voy, kelin chaqirdi qadam olib qo'ygan guruchimni chachiverdim mana. Voh, nima tiqdingiz orqamga? Irimda endi mana shu igna ipdek birga bo'lingizlar. Kelin shu anchadan beri baxtim ochilmayapti. Bitta yaxshilab deb qo'ying. Voy o'lmasam. Deb bo'ring, deb bo'ring, нормальный bo'ladi. Давай. Baxt ochilishini bilmamkin, lekin точно bir hafta o'tiraman yuradi. Amal karra ketdi, sindi уже. Endi mana shu oynaga ham ikkovlaringiz teng qarangizlar. Irimida tez bolali bo'lasizlar. As xalaqit qilmay tursangiz tezroq bolali bo'lamiz. Siz mana qorningizdan oynaga qarab orttirmagan bo'lsangiz kerak, инопланетянmisizlar? Beshta o'g'il ko'rgan akani bir uyga. Emiga tush, emiga. Ya Dilnozanga nima qilyapsiz? Грибок ini yuqtirasiz. Astag'firullah, qaydan olasizlar bunaqa irimlarni? Endi mana shu bolani ko'taringizlar, sizlarga ham nasib qilsin. Gap tekkini tinch qo'yganlaringizda hozir o'zim bolamni ko'tarib turgan bo'laydi. Alisher Navoiy tug'ilgan yilini ko'rsatsa telefon nomerimi deydi, yana shuncha irim yodlab olgani qo'ymaymi bularni? To'xtanglar, kim kim oyog'ini birinchi bossa, o'sha oilada xo'jayin bo'ladi. Oyoqni boshmoqda ketdi. Ya mana ikkita momoy o'lib qolibdi. Qo'rqmang kuyov, 3-4 so'm bersangiz tirilamiz. Ya astag'firullah, o'lmagan ekan ku bular. Voy, kampir o'ldi qilyapmiz. Shuni ham bilmaysizmi, kuyov? Irimda, irim. Ye, baliq boshida sosiydi degan shu bo'lsa kerak. Sizlar mana jalpayib yotaveringizlar. Chollaringizda o'yinchi bilan yuribdi. O'ldilaringiz. Voy boshini yegura. Bulardan yetib qutulmasa qutulib bo'lmaydi. Ya onasini emsin. Ya nima qilyapsizlar? Bellaringiz qichyapti yanga. Bo'ldi, qaynim, oxirgi irim qoldi. Keyin chimildiqqa kirib ketaverasizlar. O, bu irim sig'im yo'q narsa, mana shu tushunishlar uchun yana necha yuz ming yil kerak? Ha, jeb bitirdilaringiz-ku meni, nima qilay yana? Mana u igna. Shuni teshigidan o'tib bersangiz bo'ldi. Nima?